Oğuzlar. Tumandagi Marvat mahallasi ajoyib 10 sotli hovlisi taqdim etamiz. Albatta videoga e'tibor bilan qarang, ekranni uzoqlashing, like, kommentni ayamang. Bugungi uyimizda juda ham sifatli qurilgan. Albatta buni nimaga aytayapman? Agar Toshkent shahar ichida bo'lganida, men aytishim mumkin, bunaqa uyni sotish uchun qurilgan deb. Lekin mana bu ko'p turgan hashamatli bir qavatdan iborat bo'lgan uchastkamiz o'zlari uchun qurilgan. Uy prosta bomba, ko'rib maza qilasizlar. Albatta videoni oxirigacha ko'rishni maslahat berardim. Uyimizni ko'radigan, ko'rsatadigan narsalar juda ham ko'p. Uyimizning o'ng taraf, chap tarafida yozgi ya'ni yashil maydonlar qilib qo'yilgan, juda ham chiroyli ko'rk berib turibdi. Asosiy darvozamiz ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, sifatli qora rangdagi darvoza o'rnatib qo'yishgan. Uyimizda mutlaqo umumiy dom, domofon tizimlari, kameralari, elektr tizimlari ham hammasi umumiy qilingan. Bismillahirrahmanirrahim. Juda ham og'irgina, yaxshi eshiklar qo'yib qo'yilgan. Kirganimizda da ko'rishimiz mumkin, bu yerda bemalol 2 ta 3 ta avtomashina sig'dish uchun joyimiz bor. Uyni ko'ring va maza qiling. Albatta, olmasangiz ham like bosib qo'ying. Keyin narxiga keladigan bo'lsangiz, narxi juda ham arzon narx ayta olaman. Agarda bu Toshkent shahrida ichida bo'lganida kamida 1 million 200, 1 million 300 ming narx berishgan bo'lardi. Bu nimadan kelib chiqdi aytaman. Yer maydoni juda ham katta. 10 sotik uchastkamiz plus 1.5 sotik zahvati bor. 1.5 sotik zahvati ham kadastrga kiritib qo'yishgan. Uyning landshaftini qarang. Uyni ichiga kirish juda ham mazali va ko'rishli uy. Albatta mana bu chap qo'limizdagi sanzordan boshlab ko'rsataman. Mana shundan kelib chiqib uyni ichi qanaqa ekan tasavvur qilib olasiz. Bu mehmonlar uchun qilingan sanzor do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Bu yerda qo'l yuvish uchun vanniylar, tahoratxona va ajoyib stullar qo'yib qo'yilgan. Stulni qo'yib qo'y. Bu mehmonlar uchun deb aytayapman, uyning ichi bundan ham chiroyli qilingan. Mana bu joyda akvarium bo'ladi, akvarium zakaz qilib qo'yilgan. Albatta, mana bu turbani ko'rasizlar, suv yana bir-biridan o'tib nima qiladi. U tarafda ham xuddi shunaqa akvarium uchun joy bor. Bu esa yuvinish xonasi, vanna, ya'ni mehmonlar uchun shunaqangi kattagina vanna qo'yilgan. Hattoki yer unitazni ham o'rnatib qo'yishgan. Suv shunchalik qora rangdagi kafe, oq plastik, oq kafe, oq vanna, dushovoy, tahorat uchun mo'ljallangan hamma narsa bor. Do'stlar, bemalol bu yerga kirib, uch odam bir vaqt o'zida tahorat qilsa bo'ladi. Bu nimaga? Mana bu hojatxonamizdan ko'ring, unitazni o'rnatib qo'yishgan. Bu yerda ham joylarimiz yetadi. Bu yerda ham tahorat qilib, bemalol o'tirsa bo'ladi. Mana bu joyda ham akvarium bo'ladi, ya'ni bir-biridan o'tirsin, aylanib turadi bo'lsa, juda ham chiroyli qilingan. Va sifatli alyuminiy eshiklar. Yaxshi oplarda. Hovliga bomba, men to'g'risi kelesda shunaqa uy quriladi deb o'ylamagandim. Xonadon egalarini aytish bo'yicha mana shu bir qavatli uyning fundament ichiga salkam 16 tonna armatura ishlatganlar deb aytishyapti.
Mana chap qo'limizda dam olish hududi, ya'ni barbekyu zona, ikkita qozon o'choq, idish-tovoq yuvish uchun rakvinalar, gaz plitasi va dam olish uchun tapchan qo'yib qo'yilgan. Bu yerda yana qo'shimcha xizmat kladovoy xonamiz bor. Bu haqiqiy, ya'ni o'zbekona xonadon. Maza qilib yashaysiz. Ikkita qozon o'chog'imiz, mana barbekyu zonamiz va yashil landshaft dizaynda qilingan maza qilib uyni ko'rib maza qilasiz. E'tibor beramiz, bu afters proyekt ham emas, afters proyekt. Buni nima uchun aytaman? Mana bu naqshning o'rtasidagi A harfini ko'rishingiz mumkin. Bu nimadir, ya'ni ma'noda qo'yib ketilgan xonadon egalari uchun mana bu dam oladigan tapchanlar. Uning orqasini ko'rsataman. Ko'rsatadigan chiroyli narsa bo'lmasa-da, lekin ko'rib qo'yganingiz yaxshi. Xonadon ichiga kirganingizda juda ham maza qilasiz. Men to'g'risi mana shu hovlida yashagim keldi. Sababi havosi juda ham toza ekan va ko'chalar ham hammasi yangi asfalt qilingan. Bu yerda katolni xonamiz bor podvalda. Uni ham harakat qilaman ko'rsatishga. Albatta videoga like bosing, kommentariy qo'shingiz, ayama ekrandan uzoqlashmang. Sababi hali ko'rsatadigan narsam juda ham ko'p. Uy vabshe menga yoqdi. Men tavsiya beraman albatta ushbu xonadan sotib oling. Narxi juda ham arzon do'stlar. Ya'ni buni foyda uchun emas, zaruriyatdan sotayotgan ko'rinib turibdi. Uyni sotish uchun qurilmagani boshqarmasi uchun men sizga tavsiya beraman. Shundoq qilib telefon qiling va xonadon egasiga aylaning. Uyga juda ham ko'p pul sarflagan, mehr ayniqsa vaqt. Mana bu joyda orqada 1.5 sotik zahvat bo'lgan, ular yer olgan paytida va buni ham uyni qurib bo'lgandan keyin kadastrga kiritib qo'yishdi. Bemalol qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Uyimizdan umumiy yer maydoni shunda 11.5 sotikka aylanyapti. Birinchi kadastr bo'yicha 10 sotik yer maydoni bor. Orqalarga ham hattoki archalarni ekib qo'yishdi. Xonadon mutlaqo zo'r qurilgan, yerdagi yo'laklarimiz ko'rishimiz mumkin. Juda ham chiroyli burchaklar qilib qo'yilgan. Qarishli va qora rang kvadrat nima deydi? Rombik qilishib chiroyli qilib qo'yishgan. Hattoki bu tarafga qarasangiz ham shunaqangi chiroyli manzarani ko'rishingiz mumkin. Chiroyli daraxtlar, archalar, juda ham qimmatbaho daraxtlar, bular hammasi chet mamlakatlardan provizor deydimi, olib kelishgan zakaz asosida. Uyimizda mutlaqo zo'r. Hozir birinchi xonani ko'rsataman. Mana kirishda 3 ta stabilizatsiya qo'yib qo'yilgan. Ya'ni elektrda me'yorda ta'mirlab beradi do'stlar, ya'ni bir xillikda. Bu birinchi xonamizni, bu birinchi xonamizda do'stlar, e'tibor bering, bu birinchi xona qanday va qolgan xonalarni qanaqa bo'lishini kutasiz. Mutlaqo bomba do'stlar. Ko'rib maza qilasiz. Hattoki pardalar ham, hamma do'stlar, stol, pol, hammasi rangi bir-biriga monand qilib, ya'ni dizaynga aftersi proyekt e'tibor beringlar do'stlar. Xonadonda barcha narsa qoladi. Faqatgina kiyimlarini, o'ziga kerakli bo'lgan hujjatlarni olib chiqib ketadi. Uyni narxi, do'stlar, videoni oxirigacha ko'ring, narxini aytaman. Bitta baqirib olasiz narxiga. Ya'ni agarda ushbu xonadon Toshkent shahrida bo'lganida, ishoning 1 million 200 mingdan kamiga berilmasin, balki 2 million narxini aytishadi. Ya'ni yer maydoni juda ham katta. Biz sotilgan uylarni ko'rganim uchun aytaman, men o'zimdan kelib chiqib aytaman, ya'ni ko'rganimdan bu uyni minimum narxi 1 million 200 ming dollar, ya'ni Toshkent shahri. Bu yerda esa narxi shuning baqirib olasiz, narxi shunaqangi zo'r narx, men qoyil qoldim. Kirganimizda tambur issiq sovuq saqlaydi, kirgandan bu eshigimiz yopiq bo'lsa sovuq tashqarida qoladi va issiqini uyga kiramiz. Kattagina xo'p, xonamiz bahaybat qilingan. Patolog adashmasam, bu yerda 4 metrga yaqin bo'lsa. 4 metr balandligida. Katta konditsioner o'rnatib qo'yilgan Artel'niki. Mana bu hozir razmerini bilmayman. Juda ham katta televizor ostavkalari bilan kirgan odam maza qiladi. To'g'ridan haqiqiy natural kamin. Xitoydan olib kelingan maxsus mebellar.
Ben bitti konağını korsatamam video devamıda. Şu an imza kılarsız. Ben korup şu üyde yaşayayım geldi. Bakayım siz hem bu tuşuna kadar fikriniz olsa gerek. Bu yasa ayarlar sevip maşgulat otkızır yani dedi. Ne dedi? Kününü yani vaktini otkızır yani sevimli. Aşkhanası yani kuhnamızı. Hamazı kaçsını firmini bütün teknikaları Hoffman kampanyası gibi. Bir yerde boş kampanyası değişti. Bugün pasuda muyke çuvalı endeften kılınan kokunu mebeller Hoffman kampanyası değişti. Bugün gazetede çuvalı Ostrov okutlar için stol stulumuz haladini gene kotta haladini onat koygan. Plus üyden bana taşkarında hemen cahide korkulu diyen kameramız yani kuzatım kameramız onat koygan. Albatta domofon tizimi ham monitori mana ko'rib turganingizda oldimizda. Albatta video uzun bo'lib ketayotgan bo'lishi mumkin, sababi xonadonimiz katta, bag'ri keng, narxi ham o'ziga yarasha sifatli, ya'ni arzon narxda. Do'stlar, bu mini zal yani ovqatlanish uchun oshxonadan bemalol mehmonlaringiz shu yerdan ham kutib olsangiz ham bo'ladi. Mana bu xonamizda spalni birinci spalni o'zini sal o'ziligiga ega. Xonada egalar faqat mana shu xonada yashasharkan, men bilishimcha qolgan xonalarda ya'ni yashalmagan ko'rinib turibdi. Yo'q-da. O'zini sal o'zida bo'lsa hech qayerga kirib o'tirmadim. Batareya plus tepa pol hamma narsa, ya'ni yashash uchun qilingan. Oshxona o'zining kvadrati 25 kvadrat, spalni kvadrati 20 kvadrat chiqadi. Obshiy kvadratlarni opisini yozib qoldiraman. Endi buni har biri metrlab chiqishga vaqtimiz yo'q. Qo'ldan kelgancha ko'rsatyapmiz. Ko'pchilik so'rashadi, kvadrat qancha, nechta xona, xonalar yetsa, shundan 3 ta spalni, 1 ta kabinet, 3 ta zal. Bu ikkinchi spalnimizga e'tibor beramiz. Ushbu spalnimiz ham kvadrati 4.5 4.5 tashkil etadi. Ve o'zini sanozeli. E'tibor beramiz, sanozelda o'zini akoshkani hova aylantirish va plus dimoxlar o'rnatib qo'yilgan. Ya'ni xonada, vannada yoqimsiz hidlar umuman bo'lishi mumkin emas. Mana bu xonaga e'tibor beramiz, oxirida ko'rsataman. Oxirida. Bu yerda qo'shimcha joyimiz bor ekan. Yana bitta xonamiz bu kabinet. Bu spalni qilsangiz ham bo'ladi. Mana xo'jayinlar xonasi. Hamma xonada deyarli televizor ilingan. Ajoyib ko'rinish, patologlarni ko'rishingiz mumkin. Bejirlangan qilingan. Atachenti ham mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Bo'yoqlar ishlatilgan kabinetimiz общий санузел uyimizda hamma narsa qoladi. Mashinadan tortib mebellargacha hamma narsa qoladi. Bu yerda esa bolalar xonasi. Bu yerda ham mana dars qilish uchun partalar, o'zini ko'zgusi, o'zini kravati. Patologimiz balandligi kvadrati shu 3.5 metr tashkil etadi. O'sha joyimizni holdagi kvadrati 4 metrda tashkil etardi. Endi oxirgi xonamizni ko'ringlar do'stlar. Oxirgi xonamiz bu katta zal. Haqiqiy o'zbekning mehnati mana shu joyda ko'ringan. Mana bu xonani ko'ring. Prosta bomba. Har qanday neoklassika, har qanday atachenta, har qanday aboy ham ushbu xonadek bo'la olmaydi. Do'sta bomba xona. Bu mehmonxona. Eslatib o'taman do'stlar, Toshkent viloyati Kelesi tumanida joylashgan, mahallasi esimdan chiqib qoldi. 10 sotilik
hovlimizda 7 ta xonadan iborat. Xonalar sanab o'tamiz. 3 ta spalni, 1 ta kabinet, 3 ta zal, 1 ta xoll va adashmasam 5 ta sanuzel xonadonda bor. Hammasi mana shu uchastkani narxi do'stlar. Startini narxi qarang. E'tibor bering, hamma narsa qoladi. Mana shu uyni ichida mebel, texnika ham arzon pul emas. Hattoki pardalarni ham e'tibor bering. Hamma narsa qoladi. 650 ming dollar. Birovga aytib qo'ymasa 650 ming dollar. Ekran ostidagi nomerga telefon qiling va zudlikda sotib oling. Bunaqangi katta chiroyli hovlini faqat shu joyda topishingiz mumkin. Bunga nima aytish mumkin? Havosi juda ham toza. Atrofida ariqlarda suv o'tib turibdi. Svet, gaz, umuman muammo yo'q. Elektrdan. Qaruvchi, mana shu hovlini shoshilib sotib oling. Hammaga rahmat, sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Bir uyimizni ko'rsatdik. Albatta fikringizni kommentariyada qoldiring. Hammaga shunaqa chiroyli xonadon nasib qilsin. Sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang. Yana ko'rishguncha, xayr bo'lsin.